Mo'min bo'lsangiz, musulmon bo'lsangiz, haromdan qo'rqasiz, qaytasiz. Qochishingiz kerak haromdan. Harom bandani do'zaxga yetaklaydi, harom narsa. Bekorga Xudoy taolo harom qilmaganda ba'zi narsalarni. Nimaki o'sha bandaga ziyoni ko'pligi uchun bu dunyosiga ham, tirikchiligiga ham, sog'ligiga ham va oxiratiga ham qattiq ziyoni borligi uchun Xudoy taolo o'sha narsani harom qilgan. Bandan yaqinlashmasin ki bu dunyosi ham oxiratini ham berib qo'ymasin. Kuyib qolmasin deb o'sha narsani harom qilgan. Endi yaxshi savol bo'ldi, bu dolzarb mavzu azizlar. Nafaqat to'yxonalarda, uyingizda to'y qiladigan bo'lsangiz, ahli ilmlarda aytasiz, namozxon insonlarda aytasiz, bomdoddan keyin bizga to'planib boringlar deysiz. Endi ahli ilm bo'ladi, namozxonlar bo'ladi, xatmi hujjalar o'qilinadi. Endi ularga berakat taomingizni haloldan qilib berishingiz kerak-da. Haloldan Xudo buyurdi, farz qildi bu narsani. Xo'p, o'zingiz ichib yuribsiz. Hech bo'lmaganda xatmingizni haloldan o'tkazing. Yillab-yillab yig'ib kelasiz. To'plab-to'plab xalqqa yedirasizmi? Halolini yediring xalqqa, haromdan saqlang. O'zingiz saqlamaganingizga yarasha insonlarga ham yedirmang bu narsangizni. Bir gün oldu sözlerinde, yiğitler sözler açtı, çaynakı koyup gelişti, bekitip koynakı sop gelişti, koyup yüzleşti, onu kim katı, hiç kim katıran kılmıyordu. Oysa, prakatke benim idişim katıran kılmıyordu da onu, şu çaykıydı, taklap uğradı. O bilen katıran kılmaganından ki, oysa arabi yoktu da, ettesine domlar bırdırgı uzatıp, ahlilerimle çay içerdi, onun halkını bulguysa mı? Siz sababchi bo'lasiz, o'sha to'yqiga sababchi bo'ladi o'sha narsaga. Qattiq gunohkor bo'ladi. Yuzda Qur'on tilovat qiladi. Bechora shu domla ahli ilmlar, namozxon insonlar bor, xatmi hoja o'qilinadi, xatmi kabir qilinadi. Savobini Alloh akbar deb o'tkazib bag'ishlaydimi? Agar o'shangiz qatron qilinmagan bo'lsa, harom aralashgan bo'lsa, duosi peshonasidan boshlab 3 qarich ko'tarilmay turaveradi. Shuncha qilgan sarf xarajatingiz bir dinga chiqadi xolos. Qaytanga sizga gunoh bo'ladi, og'ir gunoh bo'ladi. Nimaga? Mu'minlarni, musulmonlarni xalqimini bulg'aganingiz uchun gunohkor bo'ladi o'sha inson. Bir inson haromdan luqma yesa 40 kun tanasida aylanaveradi, 40 kunga chiqib ketadi. 40 kungacha qabul bo'lmaydi degan rivoyatlar bor azizlar. Duoingiz qabul bo'lmasa, ibodatingiz qabul bo'lmasa, undan yomoni yo'q. O'shaning uchun xatmi qiladiganlar sizlardan qattiq iltimos. Araq qo'yadigan bo'lsangiz, ahli ilmlarda aytmay qo'yavering. Namozxonlarda, oqsoqollarda, xoshoqollarda aytmay qo'yavering ularni xalqini bulg'aydigan bo'lsangiz, kerak emas unaqa narsa. Sizni haqqingizga chiroyli duolar qilsa-yu, boshdan 3 qarich ko'tarilmay turaversa, yomon bu narsa, bo'lmaydi azizlar. O'sha najosat tekkan idishni 3 marotaba qatron qilmaguncha pok bo'lmaydi. Qatronning hukmini bilasizmi? Siz bilasiz. Namozxonlar biladi, to'y qilayotganlar omma haq bilmaydi. Prakatga idish tovoq chiqarayotganlar bilmaydi bu narsani. Bilmaydi. Bitta idishingizni qatron qilishlik uchun 3 marta yaxshilab yuvib turib, to'ntaribmasiz, suv tommaydigan darajada suv to'xtaydi. Bu bir bo'ladi. Yana yaxshilab yuvib turib, iloji bo'lsa loylab yuvib turib, to'ntirasiz, 2 bo'ladi. Yana 3 marotaba yuvasiz, quriydi, o'shanda pok bo'ladi. Kim shuni qiladi? Hech kim qilmaydi. Uyingizda qilishingiz mumkin. Lekin mana to'yxonalarda uncha idishni kim qatron qiladi? Ahli ilmlar boradi, ichadi, ketadi, xalqini bulg'anadi, duosi ijobat bo'lmaydi. Rivojlanish bo'lmaydi, din rivojlanmaydi bunaqa. Siz sababchi bo'lasiz agar o'shunaqa qilib insonlarga ichirayotgan, quyib berayotgan bo'lsangiz, sababchisizda jazosini siz tortasiz azizlar. Tavba qiling, bu ishni qilmang. Bekorga harom, masjidda Xudo harom qilmadi-da shuni. Oxiratingizni kuydiradi, boshqa narsa emas.